Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, sizlar bilan O'zbekiston tarixi telekanali orqali doimo efir yuzini ko'rib borayotgan mavzu ko'rsatuvida yana diydorlashib turganimizdan mamnunmiz. Bugun biz juda qiziqarli mavzu haqida suhbatlashmoqchimiz. Ya'ni taom va tanovul tarixi haqida sizlarga kerakli ma'lumotlarni yetkazamiz degan umiddamiz. To'g'ri, bu mavzuda turkum ko'rsatuvlar tayyorlanmagan bo'lsa-da, ba'zi bir ko'rsatuvlarda to'xtalib o'tilgan. Lekin bu haqda hali bir keng qamrovli ko'rsatuv tayyorlangan deb aniq ayta olmaymiz. Shuning uchun ham bugun biz mana shu qiziqarli mavzuga qo'l urishga harakat qildik. Va bu haqda suhbatlashish uchun studiyamizga Toshkent shahridagi Yojuv texnika instituti turizm kafedrasi professori, filologiya fanlari doktori Gulnoza Odilovani ko'rsatuvimizga taklif etganmiz. Assalomu alaykum Gulnoza opa, dasturimizda xush ko'rdik. Assalomu alaykum. Bugun bir qiziqarli mavzu deb yuqorida bot-bot ta'kidlab o'tyapman. Haqiqatan ham taom va tanovul tarixi haqida ko'pchilik to'liq ma'lumotga ega deb ayta olmaymiz. Bilamiz, bugungi kunda taomlanish tarmoqlari jadallik bilan rivojlanmoqda, to'g'rimi? O'zi umuman qadimdan taomlanish an'analari dastlab qayerda paydo bo'lgan? Sharqdami yoki Yevropadami? Hozirgi kunda bilamiz, butun dunyoda taomlanish segmenti F&B deb nomlanadi, ya'ni food and beverage. Va bu yo'nalishda butun turizm sohasi deysizmi, hamma tarmoqda ovqatlanishsiz, taomlanishsiz iloji yo'q. Ya'ni bu ajralmas qismi hisoblanadi. Bugungi kunda bizda demak fransuz servisi, Amerika servisi va rus servisi butun dunyoda mashhur. Lekin buni negiziga borib qaraydigan bo'lsangiz, bu taomlanish restoranlar, ilk restoranlar, kishilarga xizmat ko'rsatish aslida sharq davlatlarida paydo bo'lgan. Dastlab. Hattoki eng butun dunyodagi birinchi restoranlardan biri bu Xitoydagi Tan imperiyasi davrida 1443-yillarda Kayfan shahrida ilk restoran ochilgan. Ya'ni endi buni restoran deb bo'lmaydi-yu, lekin o'sha chetdagi kishilarga ovqat taqdim qiladigan tamaddixonalar ochilgan. Dastlab u payt tamaddixonalar bir muayyan bir taomni taqdim etishgan. Ya'ni hozirgi kunday taomnomalar bilan emas, balki muayyan taomlarni taqdim etishgan. Endi bu paytlarda Yevropada restoran haqida so'z gap-so'z ham yo'q edi. Aynan mana shu tarixchilarimiz agar o'sha davrni taqqoslaydigan bo'lsa, Yevropada juda ham bir uyg'onish davrigacha ahvol tang bo'lgan. O'zi bilan o'zi ovora, nima desam ekan, ya'ni har xil sanitariya gigiyena ham yaxshi joyga qo'yilgan bo'lmagan. Rivojlanmagan bo'lgan. Endi o'sha Xitoydagi bilasiz, Xitoydan Buyuk Ipak yo'li orqali karvonlar bevosita bizni O'rta Osiyoga qatnab turgan. Nimaga bunaqa demoqchiman? Masalan, Temuriylar davrida ispan sayyohi Luy de Klaviha tashrif beradi Amir Temur saroyiga va Amir Temur saroyidagi taassurotlarini kundaligida yozib ketadi. O'sha kundaligidagi qaydlarni o'qiydigan bo'lsangiz, misol uchun bu tarixchilar uchun juda ham yaxshi mavzu. Men buni ilmiy ishimda bir qismini tahlil qilib ko'rdim-da. O'sha birgina qismini hali. Bir qismini, Luy de Klavijani qaydlarini va o'shani o'sha davrdagi Ispaniyadagi ijtimoiy hayot bilan solishtirdim. Masalan, u yerda Luy de Klavijo saroydagi ziyofatni tasvirlab beradi. Va uni psixolingvistik tahlil qiladigan bo'lsangiz, u birinchi marta shu ishni ko'rayotgan odam sifatida yozganda qaydlarini. Ya'ni u bunaqa voqealarni oldin ko'rmagan. Ya'ni uni tasvirlashi bo'yicha o'sha Amir Temur saroyida juda katta ziyofat beriladi. Charm dasturxonga, juda ham og'ir charm dasturxonga 200-300 kilo har xil qimmat go'shtlarni pishirilgan go'sht olib chiqiladi o'rtaga. Olib chiqilganda o'sha uni dasturxonni o'rtaga deydi 5-6 kishi sudrab chiqdi. Maxsus uniforma kiygan kishilar. Bular kim? Bular albatta ofitsiantlar. Ularni peshona bandlari bor edi, qo'liga qo'lqop kiygan edi deydi. Mana e'tibor bering bu narsaga. Keyin o'rtaga chiqib shu taxtakachda har xil laganlarga o'tirgan mehmonlarning mavqeiga qarab oltin, kumush, bronza, chinni idishlarga o'sha go'shtlarni taqsimlab chiqishadi. Va o'sha taqsimlash jarayonida xizmat ko'rsatadiganlarning tashqi ko'rinishini ham
tasvirlab beradi-da. Bu demak o'sha ziyofat ziyofatda bajariladigan ssenariyning mavjudligi sharqda. Buni ko'rib hayron qolyapti-da. Keyin aytadiki, har bitta mehmonning yonida deydi, mavqeyiga mos kosa va qoshiq bor edi deydi. E'tiborimizni o'sha qoshiqqa qaratadigan bo'lsak, u qoshiq bilan ovqat yig'ilishini hayratlanib tasvirlagan. Men o'sha paytdagi Yevropadagi holatni ko'rganimda shu narsaga guvoh bo'ldimki, tarixiy manbalarda Yevropada qo'ldan ovqatlanishgan, qoshiq ishlatishmagan. Qoshiq 16-asrdan keyin paydo bo'lgan. Ya'ni rus tarixchisi Shaginaning ma'lumotiga ko'ra, juda kech paydo bo'lgan Yevropada. Ungacha biz buni mana bu tarixiy filmlar orqali ham ko'rishimiz mumkin, juda ham. Chunki o'sha paytda bir katta bir jarayon ketayotgan ediki, suvdan foydalanish, ya'ni tozalik cherkov tomonidan qoralanardi. Ya'ni qo'llarni yuvish yoki hattoki cho'milish ham. Qirollar hattoki o'sha umrida bir marta cho'qintirilgan paytda cho'miltirilgan. Masalan, qirolicha Izabella o'z kundaligida yozib ketadi, ispan qirolichasi. Men 2 marta umrimda cho'milganman. Birinchisi cho'qintirilganimda, ikkinchisi to'yimdan bir kun oldin deydi. Ya'ni tozakorlik juda ham past darajada edi o'sha Yevropa shaharlarida. Gigiyena qilinmagan. Shuning uchun ham Loyda Klaviha Samarqand bozorlarini tasvirlar ekan hayron qoladiki, bu yerda top-toza yuvilgan mahsulotlar sotilardi, pishgan taomlar sotilardi deydi. Ya'ni Samarqandning gastronomik portretini shunaqa tasvirlayaptiki, buni Yevropa bilan solishtira oladigan ahvolda emas u. O'sha matnlarni ko'rsa, o'zining hayratini yashira olmay yozgan. Hayratlarni yashira olmayapti. Keyin aytadiki, o'sha ovqatlanish jarayonini tasvirlaganda ketma-ketligiga e'tibor berdim-da. Birinchi o'sha go'shtli taomni laganlarga taqsimlagandan keyin har bitta laganning yonida o'sha kosada deydi, o'sha go'shtni suvini, ya'ni sho'rvasini va juda ham yupqa qilib yoyib pishirilgan nonni o'sha kosan ustiga qo'yib, ustiga afzallarni solib uzatishdi deydi. Bu xuddi lochiraga o'xshagan bir patrda tasvirlayapti-da, bu deydi oq undan qilingan edi va ular qanday qilib bunday nonni pishira olishdi deydi. Men o'sha Ispaniyada shu paytdagi non pishirish jarayonlari bilan qiziqdim va o'sha paytlarda Yevropada umuman oq un yo'q bo'lgan desa ham bo'ladi, qora undan foydalanishgan, javdar undan boshqa unlar. Keyin ular buni bunaqa texnologiyani bilishmagan. Ya'ni nonni chiroyli qilib yopish texnologiyasini. Agar rasmlarini sizga ko'rsatadigan bo'lsam, bu nonmi deb hayron qolasiz-da. Non standart qanaqadir loydan yasalgan shakllarga o'xshaydi-da va ichiga o'sha to'yimliligini oshirish uchun har xil bular bo'lmas o'simliklarni ildizini solishgan. Ya'ni nondan shunaqa nimalar chiqib turgan. Ildizlar chiqib turgan holatdagi nonlarni ko'rdim-da o'sha muzeylardagi rasmlar orqali. Demak, u hayron qolyapti-da oq undan shunaqa chiroyli oylik qilib, bejirim qilib nonni qilib qo'yganiga, kosani ustiga yopadigan darajada kichkina edi u, deyapti. Shunaqa berganiga hayron qoladi. Bu ikkinchi element. Keyin mana hozir o'ylaymizki, mana ovqatdan keyin desert yeyish an'anasi bu bizga Yevropadan kirib keldi deb o'ylaymiz. Haqiqatan ham mana yuqorida siz aytib o'tdingiz, gapingiz nima bo'ldim? Qoshiq bilan ovqatlanish ham bizga Yevropadan, qoshiq yelkalar Yevropadan kirib kelgan deb o'ylaymiz. Lekin aslida birinchi sharqda paydo bo'lgan ekan. Sharqda paydo bo'lgan. Keyin mana misol uchun o'sha ovqatdan keyin aytadi, sho'rva, go'sht tortildi. Undan keyin mana biz bilamizki, o'zbek taomnomasida biz pishiriqlardan yemaymiz, chunki go'shtlarimiz juda ham yog'li. Biz sharqda, masalan, uchun Turkiyada nima deydi, choy ichgandan keyin totli deydi, ular desert berishadi. Lekin bizani an'analarimizga ko'ra asosan hazmiy sharbat, qanaqadir sharbatlar yoki mevalar yeyiladi-da. Bu narsa Yevropada ham bor. Hozir o'sha mehmonxonalarda ham, restoranlarda ham mevalarni kesib, karving qilib olib keladi. Mana endi to'ylarimizga karving kirib keldi, biz go'yoki Yevropadan oldik bu narsani deb o'ylayapmiz. Lekin aslida tarixda bo'lgan. Amir Temur saroyida o'sha ziyofatda oxirgi ziyofatni nuqtasida kesilgan mevalar taqdim etilgan. Har bitta odamni oldiga alohida-alohida kesilgan meva bilan meva sharbati berib chiqilgan chiroyli idishlarda. Buni Loyda Klaviha tasvirlash jarayonida, masalan, o'shani matnini tahlil qilayotganingizda bu hamma narsaga hayratini yashirmayapti. Ya'ni bu o'sha narsaga o'rgangan insonni tasviri emas. Doimo o'shanaqa desert yeb, sharbat yeb yurgan yoki non, oq nonni yeb yurgan odam bunaqangi hayratlanmaydi-da. Yoki qayerdadir uchratganini takrorlamayapti. Albatta. Endi mana bu o'sha ichadigan, sharbat ichadigan, masalan, piyolalarni ham oladigan bo'lsak, biz bilamiz shu hattoki chashka, o'sha finjon deyiladi. Nimaga finjon? Buni xitoyliklar aslida kashf qilishadi va inglizlar
bunga baldoq ushlaydigan joyini so'rashadi xitoylik hunarmandlardan va bu go'yoki Yevropa chashkasiga aylanadi keyinchalik. Aslida esa bu o'sha Xitoyni piyolasi bo'ladi. Piyolasiga baldoq yasashni Xitoyni savdogarlarga yevropaliklar buni buyurtma beradi. Va mana shu Yevropaga ham uyg'onish davridan keyin o'sha ayniqsa arablar orqali ularning ratsioniga turli xil sitrus mevalar, keyin mana shu oq un yoki bo'lmasa go'sht mahsulotlari juda kech kirib kelgan. Ungacha ular bunaqa taomlardan taomlanishmagan. Ya'ni xo'sh, shu o'rinda savol tug'iladi. Tomoshabinlarda nima bilan taomlangan yevropaliklar? Mayli, bizdan sharqda shunday taomlanish an'analari rivojlangan ekan, tashkil paydo bo'lgan ekan. Yevropaliklar qanday an'ana? O'sha shirin kartoshka, batat deydi, keyin mana bu dukakli mahsulotlardan, har xil yerda o'sadigan o'simliklardan, boshqa-boshqalardan, ildizlardan, ayniqsa mana bu xalqi juda ham ocharchilikdan qiynalgan, nimadan ovqat qilib berishni bilmagan, ularni ratsioni taomnomasi rang-barang bo'lmagan. Keyinchalik o'sha har xil urushlar natijasida, istilolar natijasida davlatlar o'zi bilan birga yeydigan taomlarni ularga olib kirganda, masalan, poliz mahsulotlarini shundan keyin taomlar qilishni o'rgana boshlashgan ular aslida. Lekin bu paytda o'sha sharqda, sharqni ko'rsangiz, bu yerda hamma meva sabzavotlar, hozir biz qaysi meva sabzavotdan taomlanadigan bo'lsa, o'sha paytda ham shu meva sabzavotdan foydalanishdi. Va o'sha Luis de Clavijo Amir Temurni qabuliga borgunga qadar butun Movarounnahrda to'xtashadi karvon, o'sha elchilar karvoni to'xtaydi-da, har bitta viloyatlarga ta'rif beradi. Ya'ni ularni taomlanishida asosan sut, qattiq mahsulotlari hozirgi kunda ham iste'mol qilinadi viloyatlarda, o'sha undan tayyorlanadigan shilpildoqqa o'xshagan taomlar, keyin go'sht mahsulotlarining ustuvorligini ko'rasiz. Ya'ni go'shtdan juda ham ko'p, o'sha mehmonni sharafiga qo'y so'yishlar o'sha paytda ham bo'lganligini ko'rishingiz mumkin. Tushunarli. Demak, javobdan shunday bir xulosa qilishimiz mumkinki, umuman dastlabki eng qadimdan taomlanish an'analari bizda, ya'ni sharqda paydo bo'lgan ekan degan xulosaga kelishimiz mumkin. Juda ham qiziqarli ma'lumotlar beryapsiz. Rahmat. Xo'sh, o'zbek oshxonasi juda rang-barang ekanligini biz juda ham yaxshi bilamiz, to'g'rimi? Va har bir hududni o'ziga loyiq, o'zini bir qandaydir bir o'z taomnomasi bor. Lekin viloyatlar taomlarining har biri bir-biridan farqlanadi, to'g'rimi? Mana shu farqlanishga sabab nima? Bu ham bir tarixiy voqeliklar bilan bog'liqmi? Endi bu asosan tarixiy voqelikdan ko'ra ko'pincha ularni geografiyasi bilan bog'liq. Geografiya, hududiy joylashuvi bilan, keyin ularni shu o'sha qadimgi davrdan beri o'zlari olib borayotgan faoliyati bilan bog'liq. Masalan, Qashqadaryo, Surxondaryo xalqlari bilamiz, ko'pincha chorvachilik bilan mashhur bo'lishgan. Masalan, vodiy taraflarda hunarmandchilik rivojlangan bo'lsa, ularda asosan chorvachilik, o'sha butun davlatni chorva mahsulotlari bilan ta'minlashga ishlab chiqarish kamroq bo'lgan desa ham bo'ladi. Tabiiyki, o'sha chorva mollarini tog'li joylarga yoki yaylovlarga haydab borgandan keyin u yerda asosiy poliz mahsulotlarini ham ko'tarib yurishni iloji bo'lmagan, shuning uchun go'shtli taomlarni ko'proq iste'mol qilishgan. Ham ular o'sha tog' hududlarda tabiatni o'zi shuni talab qiladi, organizm talab qilgan va go'shtli taomlarni. Misol uchun o'sha tandir bo'yicha tandir go'sht nega aynan Qashqadaryoda, Surxondaryoda yoki Jizzaxda, Zominda deyishadi? Bu tog' taomida bunday olib qarasa. Va o'sha hududlarga borib shu tandir go'shtini tayyorlaydigan ustazoda, shajaraviy oshpazlar borda, bir necha asrdan beri shu ish bilan shug'ullanib kelishyapti. Ota bobosi ham tandir tayyorlagan. Shular bilan gaplashganimizda qayerdan paydo bo'lib qolgan o'zi bu tandir go'sht taomi? Masalan, cho'pon kabobini bilamiz. Cho'poncha bu shu cho'ponlar tezgina qo'yni so'yib, go'shtni olovda qovurib yegan. Tandir qayerdan paydo bo'ldi? Shuni texnikasi qayerdan paydo bo'ldi deganda, mana shu bitta otaxon aytib berganlar. Afsona desa ham bo'ladi. Balkim afsonada ham haqiqat bor. Albatta, har bir afsonaning tagida haqiqat bor, to'g'rimi? O'sha tog'ga nima deydi, tog' atrofida qo'y boqib yurganlarda shu yong'in ketgan tog'da. Archazorlarda yong'in ketganda tog' jonivorlari bilamiz, shu Qashqadaryoda ko'pincha suvli sho'r bo'ladi-da o'zi aslida. Sho'r bo'lgandan keyin o'sha jonivorlarni nimasida ham, go'shtida ham tuz bo'ladi o'zi. Tabiiy ravishda. Tabiiy ravishda sho'r suvlar juda ko'p. Keyin o'sha yong'in ketganda har xil tog' hayvonlari, kiyiklar, boshqa hayvonlar kuyib qolgan. Keyin bular borib yong'inni qarashgan, boshqa qilishgan, o'sha kuyganda archalar ham yongan-ku, yonganda o'sha archa hayvonlarni ustini qoplab qolgan bo'lgan. Qoplaganda o'sha
sezib qolishganki, archani keyin uyni go'shini ochib, maqsa iste'mol qilsa bo'ladigan go'sh, o'sha uvol bo'lmasin deb olishgan. Yeb ko'rganda juda mazasi boshqacha bo'lgan. Ya'ni demak, archa bilan pishirsa shunaqa butun holatda hayvonni ham pishirsa bo'ladi degan tasavvur paydo bo'lgan ularda. Va o'sha yong'inni imitatsiyasini hosil qilishgan. Mana o'rmon yopiq holatda yonyapti-ku. O'sha bu kuyapti hamma har taraflama. Demak, o'sha archalar bunga tegib turishi kerak. O'rani qozib, tagini yoqib, shu har xil qilib ko'rishgan boshida yonib ketmaslik uchun nima qilish kerak ekan, osib qo'yishgan, nima qilishgan, ilgiklar qilib shu tandirni osishni o'ylab topishgan. O'sha archalarni tashab, shundan shu tandir go'shti archa qo'shilishi. Ko'p chet elliklar ham savol beradi, nimaga qattan shuni archani qo'shgansizlar, bu daraxt qanaqa qilib go'shtga qo'shgansizlar buni deydi. Shu mana shu tandirchi otaxonlarni bu rivoyatlardan shunaqa afsonalardan bilishimiz mumkin. Endi boshqa viloyatlarni taomlariga kelsak, misol uchun Xorazmda bor. Mana Xorazmni taomlari ijon. Ijon bu Yevropa oshxonasini takrorlaydi. Nima sababdan? Bunga ham bir qandaydir sabab omillar bormi? Chunki men juda ham o'zimizda butun viloyat oshxonalarini tekshirib chiqqanda o'sha taomnomalarni hech qayerda xom go'sht taomi uchramaydi, iste'mol qilinmaydi. Qadimdan ham iste'mol qilinmagan. Lekin nimaga aynan Xorazmda iste'mol qilingan degan savol tug'ilgan va xorazmliklar bilan o'sha oshpazlar bilan gaplashganimda shunaqa bir aytib berishyaptiki, o'sha bu ham rivoyat ko'rinishida, chunki hech qaysi manbalarda bilasizmi, o'zi umuman taom tarixi haqida bir yozma manbalar yo'q bizda. Yo'q, deyarli yo'q haqiqatan. Bizda masalan Karim Mahmudov degan ustozimiz bo'lganlar, Milliy universitetda boshqa sohada falsafa bo'yicha dars berib, lekin o'sha hobbi sifatida taomlarga qiziqqanlar. O'zbek choynomasi, o'zbek taomlari haqida kitoblar yozib ketganlar, bu ham og'izdan og'izga terib o'sha retseptlarni yozganlar. Lekin bir tarixchilarimiz tomonidan bu narsa kompleks o'rganilmagan. Demak, o'rganilish kerak bo'lgan mavzu bu. Albatta, o'sha balkim qaysidir qo'lyozmalarda bu haqida ma'lumotlar bordir. Lekin mana shu xorazmliklar bilan gaplashganda aytishadiki, Xorazm xoniga bir chet ellik xonlardan oshpaz sovg'a qilingan. Ya'ni yevropalik oshpaz Xorazmda o'sha xonlik oshxonasida faoliyat yuritgan. Keyin Xorazm xonini demak tobi yo'q bo'lganda unga bir tansiq, xushxo'r, nima deydi, ana ko'ngilni behuzurini ketkazadigan taom tayyorlashni buyurgan oshpazga. U oshpaz 2 kun davomida shu go'shtni urgan, xom go'shtni urgandan keyin nimadir qo'shib uni urgan, uni kuzatib turishgan. Lekin bunga xonni toqati yetmaganda, tayyor bo'ldimi deb 3 marta chopar yuborsa, hali ham tayyor emas deyishgan. Uni juda ururganda. Endi keyin jahl ustida qatl qilib yuboringlar unaqa oshpazni deb qatl qilgan. Farmon bergan. Farmon bergan. Keyin qatl qilingandan keyin o'sha taxtakashi ustida go'sht qolib ketadi. Go'shtni olganda u yerdagi o'sha u bilan unga yordam berib yurgan shogirdlari, ish o'rganayotgan shogird oshpazlar yib ko'rishadi. Tatib ko'rganda juda ham xushxurligi, mazasi o'zgachaligini xonga yetkazishadi. Shunda xon uni olib kelishini, o'sha ovqatni so'raydi, tatib ko'radi-da, ma'qul keladi. Bu haqiqatan kasallikdan tuzaladi xon. Endi nimaga bu yevropalik oshpaz haqidagi afsona haqiqatga yaqin deb o'ylayman, chunki Fransiyada tartar degan taom bor. Tartar taomi xuddi aynan ijonning o'zginasi. O'sha tayyorlanish jihatdan ham, ta'm jihatdan ham juda ham o'xshaydi bu taom. O'sha mana xorazmliklar tayyorlayotganini ham ko'rganman, urib suti bilan ham urishadi, sut qo'shishadi, suv qo'shishadi, urishadi. Hamma har xil tayyorlar ekan uni ham. Bu juda ham Yevropa taomiga o'xshaydi. Haqiqatan bo'lishi mumkinki, o'sha oshxonada yevropalik oshpaz. Sababi ularda yana bitta tuxumbarak taomi bor. Bu tuxumbarak ham buklashi jihatdan ham o'sha O'rta Osiyo taomlariga o'xshamaydi. Aynan Yevropadagi raviollini takrorlaydigan taom. Ya'ni Italiya oshxonasida ravioli degan taom bor. Hatto italyanlar kelganda, italiyalik sayyohlarga biz tuxumbarak taklif qilamizda, reaksiyasini ko'rishga harakat qilamiz. Qani nima deydi? Yeb ko'radi, "O, o'zbek ravioli" deydi. Ya'ni bizning taomimiz bu deydi-da, juda ham o'xshaydi. Keyin ularda yana bitta nima deydi, bo'g'irsoqni kichkinagina to'rburchak to'rburchak qovurilgan shakli bor Xorazmda. Pishishi deydi, hozir esimda yo'q nomi. O'sha taomni mana bo'g'irsoq katta-katta shaklda boshqa joylarda, viloyatlarda qilinsa, ularda kichkina-kichkina bo'g'irsoqcha bor. Nima sababi bormi? Men Italiyada yeb ko'rdimda, xuddi shunaqa bo'g'irsoqni. Mana shu Italiyada konferensiyada borganimizda shu bo'g'irsoqni bizga issiq nima deydi, kofe breakda taqdim qilishdi, issiq ko'rinishda qovurilgan bo'g'irsoq. Va
İkinci yana şivit taşı tamamı. Şu spagettini, yani fettuccini spagettisi gibi jüdaya muhşaşı, kesilişi, şakilleri. Tayyorlanış cihatları hem uxşaydı. Ula diyem kudu şuna kokatlarını koşup, yaşıl renk verip tayyorlanırken tamamı var. Avrupa'da. Şunu için ben öyleyim ki, bu afsonaların tagi diyem kanakadır hakikat var. Aynen, Xorazm aşkhanası Avrupa tamamlarının takrarlaşı bilen uzge has. Qolgan aşkhanalar bu bana osh boshqa-boshqa ovqatlar, go'shtli taomlar bu o'zimizni o'sha O'rta Osiyo taomnomasidagi taomlar deb o'ylayman. Misol uchun mana xamirli ovqatlardan juda vodiy ahli ko'p iste'mol qiladi, lag'mon. Bu ham o'ylaymizki uyg'urlarning taomi deb. Lekin aslida uni ham bir tarixiy ildizlar bilan qaraydigan bo'lsak yoki rivoyatlarga murojaat qiladigan bo'lsak, bizda ham bo'lgan o'sha davrda deyishadi. Haqiqatan ham afsonalarning tagida baribir haqiqat borligini bugungi mana shu ma'lumotlar ham o'zida tasdig'ini topdi. Turibdi. Keling endi yana bir savolga oydinlik kiritib olaylik. Biz bilamizki, juda lazzatli taomlarni xush ko'radigan xalqmiz, o'zbek xalqi. Lekin negadir adabiyotimizda umuman taomlarni chiroyli tasvirlari deyarli uchramaydi. Misol uchun bir adabiyot o'qiydigan bo'lsak, to'g'ri, insonning go'zalligi, uni qoshi, ko'zi juda chiroyli tasvirlanadi, lekin biror bir taomni bir san'at darajasida kamdan-kam uchratamiz adabiyotlarimizda tasvirlanganligini. Yevropa adabiyotida esa taomlar juda chiroyli tasvirlanadi. Yevropa adabiyotiga murojaat qiladigan bo'lsak, bunga sabab nima deb o'ylaysiz? Bizda bor-ku mana Yevropa taomlaridan zo'r taomlar bor, to'g'rimi? Bizning milliy taomlarimizdan osh misol uchun, to'g'rimi? Undan ko'p uni sanog'i yo'q hozir aytadigan bo'lsak, nega shu narsa tasvirlanmagan yoki tasvirlanmayapti? Albatta, to'g'ri savol. Umuman buni negiziga qaraydigan bo'lsak, men shuni o'rganishga harakat qildim. Nima uchun biz shunaqa xalqimiz taomlarni yaxshi ko'ramiz, taomni yaxshi ko'ramiz, lekin adabiyotimizda biz go'yoki taomdan tiyilamiz. Nimaga? Sababi bu tasavvufga borib taqaladi. Aslida mana chuqurroq bu masalaga yondashadigan bo'lsak, olimlarning ta'kidlashicha shu sohadagi tilshunos pragmalingvistlar aytadiki, och odamning tasavvurida olam yiyiladigan va yiyilmaydigan olamga bo'linadi deydi. Ya'ni och odamning tasavvurida ikkita narsa bor, yiyiladigan va yiyilmaydigan olam. Yiyilmaydigan olam bu ma'naviy tuyg'ular, ruhoniy bir qanaqadir bir his-tuyg'ular bilan ishlar bilan bog'liq bo'lishi mumkin, lekin o'sha narsalar ham yiyiladigan olamni negizida hosil bo'ladi. Ya'ni inson ovqatsiz u hech narsa emas. Ya'ni u yo'q bo'lib ketishi, tirik emas. Har bitta qanaqadir bir yuksak ruhoniy qadamlarga ham motivatsiya berish bu taom degan narsani olimlar isbotlab berishadi. Endi tasavvufda esa tasavvufda islom dini nimalarga, demak, an'analarga rioya qilgan holda o'sha sufiylik ta'limotida sufiy martabasiga yetish uchun zuhd degan nima bor? Etap bor. O'sha etap bu ya'ni bir qancha bosqichlarni bosib o'tish kerak sufiy. O'shalardan bittasi parhez. Ya'ni parhez bu moddiyatdan tiyilish. Bitta moddiyatdan tiyilish degani faqatgina kiyim-kechak, mol-u dunyodan emas, taomdan tiyilish ham nazarda tutiladi. Tasavvufshunos olim Najmiddin Komilovning fikriga ko'ra, o'sha qadimda sufiylar yong'oqlarni yanchib, har xil urug'lar bilan og'ziga olib, o'shani kun davomida shimib yurishgan, shu parhezni saqlash uchun. Ya'ni taomga berilmaslik uchun, ko'p ovqat nafsini jilovlash uchun. Ya'ni o'zini nafsini jilovla olmagan, mana shu bosqichni o'ta olmagan kishi boshqa 6 ta bosqichni bosib o'tgan bo'lsa ham sufiy maqomiga yetisha olmas ekanda. Bu tasavvufda bor. Endi bizning mumtoz adabiyotimizni ildizlari qayerdan to'yingan? Tasavvufiy adabiyotdan. Masalan, Alisher Navoiy asarlar yoki u bilan zamondoshlarining asarlari yoki shu tasavvufiy yo'nalishda boshqa fan sohasida fan bilan shug'ullangan masalan Ibn Sino yoki boshqa olimlar ularning asarlarida taomdan tiyilish, demak, kamroq nima deydi? Sihat tilasang kamroq ye. Agar qanaqadir hurmat izzat tilasa kamroq gapir degan tushunchalar, ya'ni yoki o'sha Ibn Sinoda odamlar nima deydi, yashash uchun yeyman, yeyish uchun yashamayman degan tushunchalarning mavjudligi bu adabiyotda
taomdan taomni chiroyli tasvirlash, taomni bir go'zal ziyofatlarni bir o'z ko'rki bilan o'zini qanaqa bo'lsa shunaqaligicha tasvirlashdan tiyilishga olib kelgan tasavvufiy adabiyotda. Endi bu zamonaviy adabiyotimiz ham o'sha nimani meros qilib kelyapti, an'anani. Ya'ni an'anani. Men mana shu zamonaviy adabiyotimizni tahlil qilib o'rganib chiqqanimda shuni ko'rdimki, guvoh bo'ldimki, taom qahramonlarni negatif tasvirlashda ishlatilgan adabiyotimizda. Bu qanchalik to'g'ri sizning ilmiy ishga? Endi qarang, mana masalan misollar bilan hozir beraydi. Masalan, nimada o'sha boylarni ovqat yeb o'tirishi, masalan qazi, chiroyli qazi yoki go'shtni kesib yeb o'tirishi, u boy juda ham bir anaqa nima deydi, mana mir yoqibdi o'sha nimasida tasvirlari bor, boyga qaraydi, manti bilan o'zi ikkalasini yuzi bir xil yog'liqlikda edi dedi, jirkanib ketadida ovqat yeb o'tirgan odam chirkanch negativ portretini tasvirlashga ishlatiladi. Yoki u go'shtli taomlarni yeb o'tiribdimi, demak u boy, bu kambag'alning dushmani qilib tasvirlanganda. Yoki bo'lmasam shuningdek ijtimoiy holatini markirovka sifatida ham ishlatilgan. Masalan, Ulug'bek Hamdamni Muvozanat asari bor. O'sha asar 90-yinchi yillar voqealari asosida yozilgan. O'sha yerda Toshkentdan qishloqqa qaytib borgan Yusuf ko'radiki, ota-onasini uyida go'shtsiz osh tayyorlanadi. Etni ko'rsangiz, shu umuman hech qanaqa izohlar yo'q, lekin go'shtsiz oshni o'zidan kayfiyati tushib ketadi. Go'sht olmagan ekanman, olsam yo'lga yo'lkiramga yetmay qolardi deydi. Nochor ahvolni ko'rsatish uchun o'sha shunday taomdan foydalanyapti-da. Keyin ikkinchi qarindoshinki boradi. Ikkinchi qarindoshinkiga o'sha guruchim yo'q, kartoshka palov yeb turishibdi. Ya'ni ularning ahvoli bundan ham battar yomonligini ko'rsatyapti. Faqat adabiyotlarda taomlarni bir salbiy jihatni ko'rsatishga harakat qilgan holda tasvirlangan. Yoki qahramonni salbiy portretini masalan taomlarni ovqatlanib o'tirish jarayonida chiqadigan onomatopiyalar, masalan chalpillatib yeyish yoki mana kekirish, xurillatib choy ichish, befarqlikni ko'rsatish, qarsillatib asabga o'ynab ovqat yeyish, mana shu elementlarda foydalanishga, masalan shaytanat asarida asosan kesak polvonni ochdi yeyvurishi, chalpillama deb o'sha Asadbekni tanbeh berishi, o'sha undan chiqayotgan ovozlar uni yana ham negativ qahramonga aylantirib qo'ygan. Tinimsiz ovqat kavshashi. Lekin taomlar chiroyli tasvirlanmagan. Buni asosiy o'sha sababi o'ylayman, tasavvufiy an'analar haligacha saqlanib kelyapti. Yozuvchilar go'yoki taomdan tiyilishadi, tasvirlashdi, lekin o'zlari gapga boradi, o'zlari oshga boradi, o'zi yaxshi ko'rib yeydi o'sha taomni. Mana misol uchun bitta voqea tasvirlansa, taom olib kelindi, taomni tez-tez yurib turib ketishdi deydi. Lekin Yevropa adabiyotida unaqa emas. O'sha taom keldimi, taomni shunaqa chiroyli, lazzatli tasvirlab o'tib ketadiki, ijtimoiy voqea fonida yoki detektiv fonida taomlar shunaqa chiroyli tasvirlanadiki, o'qiyotgan kitobxon shu davlatga borgisi kelib qoladi. To'g'ri. O'sha taomni yeb ko'rish uchun. Haqiqatan. Misol uchun, o'sha detektiv asarlar Conan Doyle'ni, Arthur Conan Doyle'ni, o'sha Sherlock Holmes nimasida asari detektivida juda ham ko'p taom tayyorlash sahnalari bordi. Hatto voqealar boshqa narsa, jinoyat haqida ketyapti, lekin taom bilan bog'liq joylarni chetda qoldirmagan. Natijada o'sha u yerda detektiv oshxonasi degan tushuncha paydo bo'lgan. Ya'ni asardagi hamma taomlarni yig'ib, retseptlarini detektiv taomnomasi degan kitoblar sotilgan. Keyin bundan tashqari o'sha tematik restoranlar paydo bo'lgan. Ya'ni o'sha detektiv stilidagi restoran. Borsangiz, o'sha asarlarda aytilgan qotilliklarni nomi bilan nomlangan kokteyllar, ovqatlar. Bu nima desamki, adabiyotga adabiyot va turizmni bog'liqligida. Misol uchun Ronald Dahlning shokoladlar, Charlie shokoladlar fabrikasi degan asar bor. Bolajonlar juda ham sevib o'qishadi. O'zimizga ham tarjima qilindi bu asar o'zbek tiliga. Shu asar orqali marketologlar tonnalab shirinliklarni sotishyapti hozir. O'sha bolakaylar bu asardagi o'sha ichidan oltin taklifnoma chiqadigan shokolad misol uchun. Ichida bitta shokolad, ichida oltin taklifnomasi bor. U butun dunyoga tonnalab eksport bo'lar ekan shu shokolad. Yoki bo'lmasam yozuvchi tomonidan hammasi o'ylab topilgan. Bu yozuvchining fantaziyasi, bunaqa shirinlik bo'lmagan o'zi aslida. U yoki o'sha chaynaganda kichkina ko'k qushchaga aylanib qoladigan saqichlar. Bu saqichlarni ham marketologlar o'sha o'ylab topgan, shug'ud shunaqa holatda va
bolalar bütün dünya bolalar şu internet orqali mana shu narsalarni buyurtma qilib ber. Kitobni o'qigandan keyin buni yegisi kelyapti. Yoki bo'lmasam mana Harry Potter asarini bilamiz. Filmlashtirildi, ekranlashtirildi. Juda mashhur, oddiy bir nima asar, yozuvchi o'tirib bir kafeda yozgan. Fantaziya asari. Fantaziya asari shunchalik rivojlanib ketdiki, o'sha Angliya oshxonasida qovoq, kichkina qovoq somsachalar bo'lmagan aslida. Bu yozuvchi o'ylab topganda qovoqli, kichkina shakarli somsachalar. Bu somsachalar sehrgarlarning somsasi deyiladi kitobda. Ya'ni mana misol uchun bizani asarlarimizda qovoq somsani kambag'allik timsoli qilib ko'rsatilsa, misol uchun go'shi yo'q oilalar pishirib yeydigan kecha va kunduzda, kecha va kunduzda oshqovoq somsa, oshqovoq somsa kambag'allik qursin ilohim, qachon biz ham go'sh yeymiz degan joy borda. Bizda oshqovoq somsani kambag'allik belgisi qilib ko'rsatilyapti. A u yerda asarda esa aytadiki, Harry Hogwarts Express poyezdga chiqayotgan paytda sehrgarlar somsasidan sotib olib do'sti Ronga berdi. Ronning ota-onasi uni shirinlik bilan ta'minlay olmasdi deydi. Ano kambag'allik demoqchida. Bu desert ko'rinishda. Mana shu yozuvchi o'ylab topgan desert bugungi kunda tonnalab eksport bo'lyapti ekan. Ya'ni Garrining Hogwarts somsalari, mana internet ko'rsangiz ham shu upakovkalarni ham o'ylab topishga qadoqlab butun dunyoga bu turizmga iqtisodga ham hattoki ta'sir qilyapti. Men endi bir tajriba o'tkazib ko'rgandim. Sizga ham yubordim. Albatta, bu tajribangizda hozir shu o'rinda aytib o'tib ketishim kerak. Bu tajribangizda men ham ishtirok etdim. Haqiqatan ham shunday chiroyli bir buni maqola desakmi yoki hikoya desakmi, rivoyat desakmi, shu qadar ta'sir qildiki, o'sha ijtimoiy tarmoqlarda bir muhokamalarga sabab bo'ldi va o'sha joyda haqiqatan o'sha tajribangizga aytib o'tilgan mantini o'zim bexosdan o'sha yegim kelmagan mahsulotni sizni hikoyangizni o'qiganimdan keyin iste'mol qilgim keldi. Shu qadar chiroyli, go'zal tasvirlagansizki, menimcha biz mantini yeb katta bo'lganmiz. O'zbek xalqi, lekin uni ta'mini bilmagan xorijlik sayyohlar agar shu hikoyani birgina mana shu jumlalarni o'qisa, albatta shu taom qanday taom ekan deb bir qiziqib iste'mol qilishga harakat qiladi. Mana uni kuchi. Men o'sha tajribada bitta ijtimoiy voqelik asosida fonida fonda real voqelik asosida o'sha qaynona kelin munosabatlari bir real voqelik asosida baxt simfoniyasi degan hikoya yozdim. Nimaga deganda o'sha kelinchak juda ham kuchli qiynaladi, bir taomni o'zi tayyorlagan taomini emin erkin o'tirib yeya olmaydi-da. Hikoyani bu tajribani yozishga menda motivatsiya bo'lgan narsa mana baxt tushunchasini baxt simfoniyasi deb nomladim-da. Baxt deganda qanaqadir yo bir to'kislik, katta bir yaxshi bir mavqega erishish yoki farzandlarning sog'ligi bo'lishi mumkin yoki qanaqadir ideal oila portreti bu baxtni anglatadi degan bizda stereotiplar bor-da. Lekin aslida bitta shirin ovqatdan ham o'zingizni baxtli his qilishingiz mumkin. O'shani tanovul qilib. Tanovul qilib ham. Misol uchun Yevropada hozir Yevropa adabiyotida shunaqa jarayonlar ketyaptiki, mana insonlar globalizm davrida, globallashuv davrida bir-biridan juda uzoqlashgan, masalan, iliqlik yo'q, boshqa yo'q. Ayollar juda ham kuchli ruhiy nima deydi, stressni boshidan o'tkazyapti, tushkunlikka. Masalan, tushkunlikka tushganda o'ziga qandaydir kichkina-kichkina holatlardan ham baxtni qidiradi boshlaydi-da. Mana bitta Elizabeth Gilbertni asari bor, Eat, Love, Pray deydi degan asar. Ya'ni sev, ibodat qil, ye, taom tayyorla. Bu juda film bo'lib bu filmni ommalashgan Julia Roberts o'ynagan, ko'rishni tavsiya qilaman. O'sha ayol go'yoki hayoti bir izga tushgandek, sevgan odamiga go'yoki turmushga chiqqan, boshqa yaxshi ishi bor, lekin hayotda umuman ishtiyoqi yo'q, yo'qotib qo'yadi o'zini. Yo'qotib qo'yib, u Italiyaga boradi. Italiyaga boradi-da, nima deydi, hamma nimalarni ko'radi, o'rganadi. Spagetti taomini tatib ko'radi-da, u o'sha bitta joyi juda ham yoqadi. Nima deydi, o'zimni ijara uyimda polda o'tirib, yangi italyancha gazetani varaqlab turib, o'sha spagettini bitta nimasini og'zimga solar ekanman, baxt meni molekulalarimgacha tarqab ketganini his qildim. Men bunaqa hissiyotni oldin ko'rmaganman deydi. Ya'ni yozuvchilar qo'rqmayapti o'sha ayolni baxtliligini taomdan ham ko'rsatib berish mumkinligini. Bu narsani tagida katta ma'no bor, chunki har bitta o'sha taom bilan insonning ruhiyati hozirgi kunda kontrast qilib ko'rsatilyapti Yevropa adabiyotida. Bizda ham ko'rsatilishi kerak demoqchisiz. Bizda esa bu narsa yo'q. Mana o'sha hikoyam eksperimental hikoya.
edi. Buni juda ham ko'p ayollar gruppalarida ijtimoiy tarmoqlarga jo'natdim. Natijani bilish uchun. U yerda asar qahramoni, o'sha hikoya qahramoni Nargiza kelin bo'lib tushgan xonadonida yoshligidan beri ertalabki nonushta qilishni qo'msaydi. Ya'ni onajonis o'sha bergan nonushta huzur bilan nonushta yomaydi. Bu uni ruhiyatiga ta'sir qiladi, eri bilan munosabatiga ta'sir qiladi. O'tirib odamga o'xshab nonushta qila olmagan. Undan keyin u o'sha yosh bolali qanaqadir xamir ovqatni xohlaydi, ko'ngli tusaydi, Gulxonim tayyorlaydi. Kun bo'yi kuymalanib uringan paytda dasturxonga uni o'z holiga qo'yisha olmaydi. Yeb huzurlana olmaydi o'sha ovqatdan. Bir qo'liga uzatganda ish buyurishaveradi. Natijada oxirgi o'sha o'zi asrab qo'ygan qozondagi gulxonimini ham qaynanasi ustalarga berib yuboradi. Bu kuchlik psixologik stress oladi. Mana shu hikoyani misol uchun yozuvchilarimizga bu erishdi yurish mumkin. Endi shu hikoya bo'ldimi, boshqa bo'ldimi, maishiy mavzu deyish mumkin. Mana shu mavzudagi mana shu holatni ichki psixologik holatini taomni taomlanish natijasida qoniqmayotganligi natijasida unga qanaqa ta'sir ko'rsatayotganligini hikoyada tasvirlab berganim. Ruhiy zarba olayotganligi, o'sha butun oilaviy muhitga ham qaragisi kelmaydi. Hattoki sirtlonlardek ko'ziga ko'rina boshlaydi ular. Va natijada o'sha ular yo'q paytda bir to'yga ketishganda manti tayyorlab, o'zi bir o'zi yeb oladi shu narsani. Shunda baxtin valigini his qiladi. Televizordagi qo'yilayotgan simfonik orkestrning ovozi lagandan chiqyaptimi, televizordanmi, uni anglamay qoladi. Ya'ni shuning uchun baxt simfoniyasi deb nomlaganman. Mana shu hikoyani o'qiganda, mana demak, respondentlarim o'sha anketa to'ldirib, savollarimga javob berishgan. O'zini ichidan yig'lab yuborganlar juda ko'p. Shu holatni juda ko'p ayol boshdan kechiryapti. Haqiqatan. Kelinchaklar, o'rta yoshli, hattoki yosh kattalar ham esladi yoshligini. Undan keyin men savol berdimki, shu hikoyani o'qish natijasida mantigis keldimi degan savol. Albatta, shaxsan. Hattoki kechasi o'qiganlar xamirini qilib qo'yib ertalabdan tayyorlashgan. Shunaqa holatlarda juda ham yomon hikoya ekan. Kechqurun o'qib bo'lmas ekan buni deyshti. Demak, odamni shunchalik ovqatlantirishga majbur qiladigan hikoya bo'lsa, o'sha taom chiroyli tasvirlangan. Nima uchun biz hozir yaxshi yozuvchilarimiz bor, shu shunaqa hikoyalar yozmaymiz? Masalan, oshni chiroyli tasvirlab. Nafaqat u insonni nafsi, hozir bizni tomosha qilib turgan teletomoshabinlarda u nafsni uyg'otish birinchi muhim emas, birlamchi narsa emas deyish mumkin, lekin uni boshqa tomonlarini ham hisobga olish kerak. Sayyohlarni kelishi, turizmni rivojlantirishda ham mana shu taomlarni reklama qilish adabiyotlar orqali bugungi adabiy turizm deganda mana shu jihatiga katta e'tibor qaratish kerak. Adabiy turizm deganda mana shu narsa tushuniladi. Ya'ni adabiyot orqali, adabiyotda tasvirlanayotgan bir obyekt orqali uni ko'rishga borishi sayyohlar yoki birorta taomni yoki bir shirinlik yoki qanaqadir bir holatni manzara bo'lsa, tabiat manzarasi shu joyda ekanligini ko'rib, o'sha joyga sayyohlar oqimining kelishi nazarda tutiladi. Men bu hikoyani ingliz tiliga ham tarjima qilib o'qitganimda shu taomni yeyish istagini bildirgan. Chunki men o'zim tadqiqotim doirasida eksperiment o'tkazdimda o'zbekchisiga qanday ta'sir qiladi xorijlikka. Bu yerda e'tibor bergan bo'lsangiz, manti tasviri o'sha qahramonni psixologik holatidan fonida tasvirlab ketilyapti. Ya'ni birinchi o'rinda men u yerda mantini tasvirlash qilib olinmagan, Nargizani ruhiy istiroblari ko'rsatilgan. O'shani fonida ham shunaqa bir katta muammolarni fonida ham taomni tasvirlash imkoniyati bor ekan, demak. Tushunarli. Demak, bugun mana shu jihatlarga adabiyotchilarimiz e'tibor qaratsa, maqsadga muvofiq bo'lar edi. Siz yuqorida aytib o'tdingiz, Gulnoz opa tarjima masalasini, ya'ni taomlarni nomlarini tarjima qilib, mana shu hikoyani ham tarjima qildim. Yapsizda. Umuman O'zbekistonga bugungi kunda juda ham ko'p sayyohlar tashrif buyuradi. Bu quvonarli hol albatta. Xo'sh, aytingchi, ularga taomnomalarimizni, umuman taomlarimizni tanishtirish uchun taomnomalarini taomnomalarga tarjima qilib qo'yish kerakmi? Va agar mana shunday tarjima qilish kerak bo'lsa, juda xilma-xil taomlarimiz bor, to'g'rimi? Ularni qanday tushuntirish mumkin ularga? Qanday bir taomnomani tarjima masalasiga bir qanday yondosh kerak deb o'ylaysiz? Yaxshi savol. O'zi aslida taom nomlari bu milliy taom nomlari bo'ladigan bo'lsa, bu realiyalar hisoblanadi. Ya'ni bitta millatgagina tegishli bo'lgan so'zlar, milliy kaloritga ega so'zlar. Ular uchun osh. Ha, osh, somsa, manti, boshqa. Endi ularni bunaqa asosiy tub taom nomini tarjima qilinmaydi. Lekin ularning ichidagi komponentlari, masalan, bexili osh,
Bo'lsa biz buni Queen's Pilaf deb o'girishimiz mumkin. Yonidagi nimasi asosiy dominant ingredienti bilan nomlanishiga ko'ra o'zi taomlar juda ham xilma-xil. Buni tadqiqotimda ko'rib o'tganman. Masalan, ichiga asosiy tub taom nomlari bo'lak osh, somsa, sho'rva va boshqa-boshqa. Endi undan keyin dominant komponentiga ko'ra, ya'ni masalan, qazilli osh. Yoki bexili osh bo'lishi mumkin. Xuddi shunday o'sha bitta komponent yonida asosiyga chiqarib qo'yilgan. Undan keyin tayyorlanishiga ko'ra, tayyorlanishda bajariladigan harakatlarga ko'ra nomlanganlar. Siltama, qaynatma, qovurma. Ovqatlar, shunaqa ovqatlarga siltama deydi. Nomi siltama. Siltab tayyorlanadi. Endi keyin yoki kesma lag'mon, misol uchun. Shuningdek o'xshatilishiga ko'ra qanaqadir narsalarga, misol uchun qush tili, o'sha qushga qayishga o'xshagan uchun tugilishi, nimadirga o'xshatilishi jihatdan tasodifiy antiqa nomlangan taomlar bor. Masalan, galmana. Xorazmda bor, galmana. Gel mana deyapti. Kel buyurga. Ha, yoki ajabsanda. Misol uchun ajabsanda, bu qandaydir avtorskiy nomla desa ham bo'ladi-da. O'sha kimdir o'ylab topganda muallif nom qo'ygan bu narsaga. O'zi umuman muallif nom qo'ygan bo'lsa bitta taomga, misol uchun o'sha olivye salati bo'lsa, u tarjima qilinmaydi. Muallifning nomida turadi. Olivye fransuz kishisi tomonidan o'ylab topilgan olivye deyiladi. Yoki bechamel, misol uchun o'sha taomlar nima avtor muallif tomonidan qo'yilgan, u tarjima qilinmaydi. Lekin taomning yonidagi komponentlar, dominant komponentlar o'sha tarjima qoidalari asosida o'girilib qo'yilishi mumkin. Endi taomnomalar haqida gapirdingiz, o'sha taomnomalarda bugungi kunda juda ham ko'p xato kamchiliklar bor. Hattoki mana o'zbek tarjimasida taomlarni noto'g'ri tarjima qilish, hatto misol uchun tarjima qilinmaydigan taomlar, mana deylik mushskoy kapris degan salat. Bu salat gazakda endi. Bu o'sha rus oshxonasidan kirib kelgan, buni kimdir o'ylab topganda mushskoy kapris, buni erkak injiqligi deb o'girishimiz shart emas. Xuddi mana olivye, sezar salatlarini olganingizdek, bu muallif salati. Ya'ni buni shunaqa nom qo'ydim, ajab sandaga o'xshagan. O'sha ajab sanda degan ikkita so'zni o'girish kerak degan emas bu. Ajab sandam, ajab sanda shunday. Yoki galmana. Xuddi shunday mushskoy kaprizni ham o'zim ko'rganman, kulgili juda ham erkak injiqligi deb yozib qo'yib salatni nomini, taom nomadada. Bu noto'g'ri narsa. Endi taom nomalarda taom nomlardan tashqari ichidagi solingan mahsulotlarini ta'riflar bo'ladi. Ta'riflar kimga kerak? U sayyohlarga tushunish uchun. Chunki hozir bilamiz, butun dunyoda hamma o'zini sog'lom ovqatlanish rejimiga ega, qanchadir kilokaloriya ishlatishni o'ziga rejalashtirib qo'ygan, nima solinganligini bilish kerak. 24 xil allergen bor. Agar u allergenlar retseptda, o'sha taomnomada keltirilmagan bo'lsa, u xudo ko'rsatmasin, u sayyohga bir narsa bo'lsa, o'sha allergen haqida ogohlantirilmaganligi uchun oshxona sudga berish huquqiga ega. Masalan, Amerikada shunaqa holat bo'lganki, bir kishi borib nima chili pomidori solingan salat yegan. Unga nimada, demak, chili pomidoriga u odamni allergiyasi yo'q. Lekin u o'lib qolgan u odam. Ovqat yeb bo'g'ilish natijasida vafot etgan. Vafot etganda uni ekspertiza qilishganda o'sha chili pomidorida 90% yer yong'oqni DNKsi bor ekan. Ya'ni sun'iy chili pomidori. Uni o'sha olimlar hozir hamma narsani qilishyapti. Mikroskop ostida yaratilgan 90% yer yong'oqni DNKsiga ega. Bu yer yong'oq yegan bilan bir xil zaharlanganda, uni yer yong'oqqa kuchli allergiyasi bo'lgan. Endi buni qarindoshlari o'sha restoranni sudga beryapti. Chunki restoran keyin chili pomidorini olib kelgan odamni sudga beraman desa, u o'zini tuzgan shartnomasida 90% yer yong'oqni DNKsi bor deb yozib qo'ygan ekan. O'zini, demak, himoya qilib qo'ygan. Restoran egalari uni o'qimasdan olgan, bu tovonni restoran egasi to'ladi. Mana shunaqa holatlar bo'lmasligi uchun ham o'sha allergenlardan ogohlantiruvchi yozuvlar bo'lishi kerak. Yoki bizani ofitsiantlarimiz bunga tayyor bo'lishi kerak, nima solinganligini tushuntirib berishga. Men tadqiqotni boshlayotgan paytimda umuman o'zbek ingliz tilida hattoki lug'at yo'q edi. Gastronomik terminlar lug'ati. Tarjima qilish uchun nimadir lug'atdan foydalanish kerak, to'g'rimi? Masalan, deylik mastavani
üstüge bir qoshiq suzma bilan tortiladi oxirida deb yozilgan bo'lsa, o'shani izohida yozish kerak bo'lsa. Shunaqa so'zlar bilan tarjima qilinganki, uni o'qib sayyohlar kulyapti ustimizdan. Masalan, ustiga bir qoshiq suzmani mana shu tashvorladi, koptokni yerga tashagandek. Mana shunaqa fe'l bilan o'girgan. Ya'ni uni o'zini termini bor, maxsus. O'sha suzmani ustimda surib qo'yish termini boshqa termin. Terminlarni bilmaganligi uchun ko'chadagi mana restoran egalari chiroyli hashamat dor restoran qilishadi, yaxshi texnikani olib kelib qo'yishadi, zo'r oshpazni topishadi. Lekin mana bu taomnomaga kelganda, ular ko'chadan to'g'ri kelgan yoki qaysidir jiyaniga yoki sen ingliz tilini bilasanmi, shuni tarjima qilib yubor. Bu insonning hayoti, ya'ni sog'lig'i bilan bog'liq. Bu juda ham tushunarli bo'lishi kerak, professional tarjima qilinishi kerak. Men birinchi bo'lib gastronomik terminlar lug'atini yaratdim. Ya'ni bu lug'at hozirgi kunda elektron shaklda ham bor. Bemalol o'sha terminlar orqali tarjima qila olsin, to'g'ri tarjima. Bu aynan mana shu lug'atni bir ko'rinish, ya'ni monografiyasini bugun bizning studiyamizga ham olib kelgansiz, to'g'rimi? Bu monografiya birinchi marotaba O'zbekistonda chop etildi, shundaymi? Albatta, bu o'sha gastronomik glutenik degani umuman yutish bilan taom glutenra so'zidan olingan bo'lib, yutmoq degani glutenik, ya'ni yeyish bilan bog'liq hamma lisoniy va nolisoniy tushunchalarni qanday tahlil qilish bo'yicha bu ilmiy tadqiqotimni monografiyasi. Taomnomalarimizda hattoki o'sha xalqaro standartlarni tushunmaslik natijasida sayyohlar nimaga jahli chiqadi? Masalan, suyuq taomlar kategoriyasi, sups o'sha yoki birinchi taomlarning ichida mampar, lag'mon, chuchvaralarni qo'yib tashlashgan. Ular suyuq taom deganda krem holatidagi sho'rvalarni tushunishadi. Chetelliklar. Ular mamparni yoki chuchvarani tushunmaydi. Ular pasta kategoriyasida turish kerak. Ikkinchi ovqat ko'rinishida yeyiladi ular. Biz birinchi ovqat deb o'rganganmiz buni, lekin ularda u pasta deyishdi, xamirli taomlar alohida ajratib beriladi. Shunaqa holat bo'lganki, o'sha suyuq ovqat deb tushuntirib, xamirli ovqat olib kelib qo'yishadi oldiga. U jahli chiqadi, 40 minut nimaga kutdim deydi. Nimaga bunaqa xamir ovqat olib kelyapsan deydi. Chunki izohida tushuntirmagan nima solinganligini. Bu esa bizani o'sha gastronomik imijimizga ta'sir ko'rsatadi. Amerikalik olimlar isbotlab berganki, insonni ko'zi eng ko'p tushadigan nuqtalar bor. Masalan, siz restoraningizda qaysi ovqat sizga yaxshi foyda keltiradigan taom bor? Men bitta holat bo'lgan, men tadqiqotim paytida bir restoran bilan o'sha yerda eksperiment o'tkazishga roziligini olganman, keyin so'radim. Qaysi ovqat sizga eng yaxshi foyda keltiradi? Ha, mana bu ovqat sotilyaptimi shu? Yo'q, chunki bu noto'g'ri nuqtada turibdi taomnomada. Ko'z skrini analizi bo'yicha eng ko'p insonning nigohi tushadigan nuqtalar bor. Biz o'sha nuqtaga joylashtirdik o'sha taomni. Joylashtirganimizdan keyin 6 oy qaradik, qanaqa o'zgarish. U turlik 100%ga sotilish hajmi oshib ketdi o'sha taomni. Shu o'rinda yana bir savol qiziqtiradi. Yuqorida biz aytayapmiz, restoranlar masalasi bo'yicha umuman taomxonalar bugun to'g'ri milliy taomlar degan so'z juda urfga kirdi, to'g'rimi? Bunday yemakxonalar, taomxonalar, tamaddixonalar bisyor. Biroq, ularning nomlari ham xilma-xil. Misol uchun milliy taomlar deyiladi-yu, lekin yoniga qandaydir bir qo'shimchalar bo'ladi, to'g'rimi? Yevropacha nomlar bilan bir qandaydir bir qo'shimcha qo'shganliklarini biz guvoh bo'lamiz. Endi hozir aynan qaysiligini aniq nom-nom aytishni o'zimga lozim topmayapman. Xo'sh, ayting-chi, umuman mana shu restoranlarning nomlanishini qandaydir bir standartlari ham bormi? Qandaydir bir o'ziga loyiq talablari ham bormi? Yaxshi savol. Restoranlarda nom qo'yishdi o'zi ham nima deydi, tasodifan kimgadir yoqib qo'ygani uchun yoki restoranning egasini kimgadir shu ot yoqqani uchun qo'yiladigan narsa emas. Lekin bugungi kunda tan olish kerak, shunday narsaga aylanib qoldi. Shunaqa holatlar ham bor. Lekin nima deysiz, nima desam ekan sizga? Bu restoranda nomlash interyer, restoranning interyeri, nomi, taomnomasi bir-biriga juda ham uzviy bog'liq. Hamohang bo'lish kerak. Agar ana shu 3 ta zanjirdan bittasi buzilsa, bu restoranni ertaga bankrot bo'lishga ham olib keladi. Mana ko'p restoranlar ochiladi-da, yopiladi keyin. Yaxshi restoran edi deydi, ovqatlari yaxshi, lekin nimagaligini bilishmaydi. Sababi balkim taomnoma noto'g'ri tuzilgandir. Buni inspeksiya qilganda aybini topib berish mumkin. Masalan, bitta restoranda shunday holat bo'ldiki, restoran juda ham yaxshi, juda shahar markazida joylashgan.
Borsiz Türk oshxonasi, taom nomasi. Lekin restoranning nomi ispan musiqachisining nomiga nomlangan. Nomini eshitganda o'ylaysizki, a bu o'sha ispan taomlari. Ispan taomlari, keyin juda ham qimmat restoran, oilaviy bor bo'lmaydi, bar, ichkilik ichiladigan joy deb o'ylaysiz-da. Nomi odamni tortadi birdaniga. Oilaviy odamlar borib o'tirib, o'zbekona bir nima qiladigan taomlar deb o'ylamaysiz. Tasavvur uyg'onmaydi. Turk oshxonasiga nima aloqasi bor bu nomni? Men o'sha restoranning egasiga shu fikrimni aytdim. Ular o'zgartirishdi, hozir juda katta ijobiy natijaga erishdi. Qarang, birgina nom nomni o'zi. Nom nimaga bog'lab qo'yiladi? Nomni qo'yilishidan turli xil kategoriyalar bor. Masalan, interyer orqali nomlash, interyerga moslik darajasi. Masalan, deylik, masalan, soy restorani. Soyga borsangiz, o'sha soy ko'rinishida oqadigan bir soy manzarasi tasvirlanganda bu interyerga kontrast qilib nomlangan. Yoki shunday nomlar borki, o'sha restoranni taom tematikasiga mos kelishi kerak. Masalan, siz Shakespeare restorani deb qo'yganingizdan keyin ingliz taomlari bo'lishi kerak. To'g'ri. Ya'ni o'zbek milliy oshini yoqqa pishirib qo'ya olmaysiz. U konsepsiya buziladi-da. Yoki tasavvur qiling, nima deb bir hindcha nom turibdi-da. Lekin borsangiz, u yerda gamburger sotayotibdi. Shunaqa holat. Ha, juda ham bir bu narsaga e'tibor yo'q hozir. Hamma go'yoki chet el nomini qo'ysam nima bo'ladi dedi-da, lekin taom nomasini ochib qarasangiz, o'zbek taomlari bo'lib yotibdi. Restoran nomi chet el nomi. Nega lekin shunaqa ularni nomlarini biz hashamdorlikka aylantirishimiz kerak? Bizda ham bor-ku nomlar. Nimaga bizga erish tuyuladi? Nimaga bizga kulgili tuyuladi? Agar milliy bir nomlarni nomlasak, shu bu nima bilan bog'liq deb o'ylaysiz? Bizning mentalitetimiz yoki bir insonlarning Yevropaga intilishi bilan bog'liqmi? Nima bilan bog'liq? Mana siz shuncha eksperimentlar o'tkazgan bir mutaxassis sifatida. Albatta, o'sha nima desam, hozir hattoki restoranlarni tashqari tarafdan fasadini rangi ham uni ichida nima qanaqa taomlar sotilishidan haqida ma'lumot beradigan qilishyapti. Masalan, o'tkir ranglar, qora ranglarda yoki qanaqadir yevropacha nomlab qo'ydimi, demak, u taom nomasi qimmat. O'rtacha chek 350 ming 400 mingdan oshiq bo'lishi mumkin. Bu narsa har bitta restoranning nomi, rangi, interyeri informativ xarakterga ega-da, sayyohga ham oddiy mahalliy kishilarga. Shunday bo'lishi ham kerak aslida. Endi biz hozir Yevropaga intilyapmiz, lekin agar biz sayyohlarni o'ylaydigan bo'lsak, ular bizdan Yevropani kutish uchun yoki qidirish uchun bu yoqqa kelishmaydi-da. Ko'pincha milliy taomlarimizga qiziqadi asosan ular. Chet elga borsangiz ham o'zini tilidagi restoranlarga ko'zingiz tushadi. Boshqa tildan kirib kelgan neologizmlar yoki chetdan olingan mana bizda hozir mutant pragmatonimlar deydi. La piola. La fransuzchadan olyapti-da yoki dasturxon bir narsa resto bar deb qo'yadi. O'sha ikkita uchta so'zni bittasi o'zbekcha bu mutant nomlanishi, ya'ni boshqa tillar bilan o'zbek tilini qorishtirish. Bu nima demoqchi? Ichida Yevropa taomi ham bor, o'zbek taomi ham borligiga ishora qilish maqsadida qo'ygan bo'lishi mumkin. Nomlanishi hammasi o'zini o'sha restoran egasini xohishidan, dunyo qarashidan kelib chiqib, lekin adashib qolayotganlari ham bor. Ya'ni o'sha tushunmasdan turib, restoranning konsepsiyasi boshqacha bo'lishi kerak. Agar shunaqa nom nomlaydigan bo'lsa, taom nomi boshqacha tuzilishi kerak. Bu narsaga e'tibor berilmayapti. Tushunarli. Bizni tomosha qilib turgan hozir teletomoshabinlarimizda xulosaviy bir fikrlar paydo bo'lishi mumkin-da. Haqiqatdan ham taom insonni eng bir yashash ozuqa manbai hisoblanadi, to'g'rimi? Lekin bugungi kunda o'sha taomni to'g'ri iste'mol qilish bizni kunlik taom nomamizga bog'liq. Biz bejizga bu mavzuga qo'l urmadik. Bejizga bu mavzuni siz tomoshabinlarga yetkazishga harakat qilmadik. Sababi bugun butun dunyo to'g'ri ovqatlanish rejimida harakat qilyapti va shu yo'lda boryapti. Demoqchimizki, aytilgan muammolar, berilgan ma'lumotlar bizni yurtga kelayotgan sayyohlarimizda, biz haqimizda, bizni xalqimizni taomlanishi, ovqatlanish ratsionidagi ayrim bir taomlar haqida noto'g'ri fikrga ega bo'lmaslik. Aytishadi-ku, yuqorida aytib o'tdim, to'g'ri yemakxona, tamaddixona o'sha xalqni, o'sha
davlatni o'sha elni bir o'zidan ma'lumot beruvchi, ma'lumot oluvchi bir informatsion joyiga ham aylanish kerak, axborot manbayiga ham aylanish kerak. Yuqorida chiroyli fikr aytdingiz. Nima uchun fransuz nomida restoran mavjud yoki italyan nomida restoran mavjud, lekin kelgan sayyoh undan O'zbek milliy taomlarini yana kirib iste'mol qilyapti. Biz mana shu jihatlarga e'tibor berish kerak bugungi tadbirkorlar degan maqsadda ham shu mavzuga qo'l urdik va o'ylaymizki, bu faqat va faqat maqsadga muvofiq bo'ladi. Ya'ni turizmni, sayyohlarni bizga, bizning yurtimizga qiziqishini bir yana bir omili bo'lishi shubhasiz. Shunday ekan, bu mavzuga ko'proq murojaat qilishimiz kerak va bu mavzuda nafaqat filologlar, balki tarixchilar ham murojaat qilish kerak. Har bir taomni yaratilishini o'zini bir tarixi bor. Mana yuqorida siz aytib o'tdingiz, tandir go'shtini yaratilish mayli hikoya mi, rivoyat mi, afsona mi, lekin baribir tagida qandaydir bir tarixiy haqiqatlar bo'lishi ham mumkin. Shunday ekan, biz bu mavzudan uzoqlashmaymiz, ya'ni keyingi ko'rsatuvlarimizda yana bu mavzuga qo'l uramiz. Sizga dasturimizda ishtirok etganingiz, bergan ma'lumotlaringiz, qiziqarli suhbat va qiziqarli ma'lumotlar uchun sizga minnatdorlik bildiramiz. Qadrli muxlislar, bugun biz taom va tanovul tarixi haqida suhbatlashdik. Suhbatdoshimiz Toshkent shahridagi Yuju Texnika instituti turizm kafedrasi professori, filologiya fanlari doktori Gulnozaxon Odilova bo'ldi. O'ylaymizki, bugungi mavzu, bugungi suhbat sizlarga manzur keldi. Keyingi ko'rsatuvlarimizda uchrashguncha va qiziqarli mavzularda yana suhbatlashguncha, xayr, omon bo'ling deymiz.